ايش مو شغال هذا؟ شغال مازوزي اوديو. مازوزي. الله. Maşallah, tabarakallah. اذا Hocanem qandaysiz? Yaxshimi? Rahmat, rahmat. Zo'r aylanyapmiz. Taassurotlar qanday? Rahmat sizlarga. Baraka topinglar. Bola chaqalar rohatini ko'ringlar. Yana olib kelinglar bizani. Mayli, mayli. انظر للكرام. Azizlar, Jidda shahridagi Qizil dengiz sayohatiga jamoatimiz bilan otlandik. Inshaalloh azizlar, sizlarga ham shunday istirohatlar kelib dam olishlik nasib qilsin. Hojona qayerdan edingiz? Toshkentdan. Ha, mashalloh. Qanday ziyoratlar o'tyapti? Ziyoratlar zo'r ketyapti, yaxshi ketyapti. Qiynalmadingizmi? Yo'q, rahmat, rahmat, zo'r bo'lyapti. Biz o'ylaganimizdan ham boshqacha ekan, yaxshi ekan, rosa zo'r ekan. Tavsiya qilasizmi yaqinlarimizga? Rahmat, ha, tavsiya qilamiz, qilamiz, qilamiz. Albatta qilamiz, ha. Ha. Otinglar, familiyalar yozib bersanglar bolalarga ham qilamiz, ha. Hojona, qandaysiz? Yaxshi, rahmat bo'ladi. Charchamayapsizmi? Charchaganimiz yo'q, rahmat. Qiynalmadingizmi? Yo'q, qiynalmadik. Qizil dengiz qanday bo'lyapti? Qizil dengiz sayohatlari juda ham zo'r bo'lyapti. Hech kemaga minganmisiz? Hech kelmaganmiz. Ha, Endi birinchi kelganmiz. Alloh Rahmat rahbariyatlarga. Alloh hammamizga maroqli qilsin. Rahmat. ألفيت على الحسن الأبقى فالورد تضوع واعتنقا حسن يا ربنا من خلقا طاهر فلا يهوينا. Hocana qandaysiz? Assalomu alaykum. Qayerdansiz hocana? Tojikistonlar, Ha, mashalloh. Qayerdan? Qo'rg'ontepa shahrida. Ha. Yaxshi bo'lyaptimi? Yaxshi. Hocana assalomu alaykum. Qayerdansiz? Sirdaryodanmi? Ha? Sirdaryo. Sirdaryodan ekan hocana. Qiynalmayapsiz, yaxshi bo'ldi. Yo'q, yaxshi. Faqat siz qo'rqityapsiz. Qo'rqmang, qo'rqmang. Bu birinchi ziyorat ekskursiyamiz. Yana davom etsin. Hocana assalomu alaykum. Qayerdan edingiz? Alaykum assalom, Qashqadaryo. Qashqadaryodan. Ha, dengizga oldin chiqqanmisiz ekskursiyaga? Oilamiz bilan. Ha, birinchi marta, ikkinchi marta. Birinchi marta. Maroqli qilsin sayohatlarimizni. Ha. Aka qandaysiz? Yaxshi, yaxshi. Oybirjon yaxshi. Qashqadaryodanmiz. Xudoga rahmat. Rahmat, rahmat. Oybirjon uyga borishimizga rahmat. Xudo rozi bo'lsin. Rahmat. Allohimga rahmat. Sizlarga rahmat. Topshirlarga rahmat. Ota, Assalomu alaykum. Bobo qandaysiz? Yaxshi. Charchamadingizmi? Yo'q. Ha? Yo'q. Mana Qizil dengizga oldin chiqqanmisiz bobo? Yo'q. Ha, endi kelishingiz ha? Lekin Ha, yaxshi. Mana rahmat. mana bu sayohatlarimiz maroqli bo'lsin. Mana bu Qizil dengiz. Hocana qayerdansiz? Qashqadaryodan. Qashqadaryodan. Qiynalmadingizmi? Yo'q, yo'q. Ha, Alloh Alloh hammamizni Xudoga nima shukur. maroqli qilsin. Ya, boshqasi shilta o'tsin-ku. Shilta o'tsin.